Assalomu alaykum aziz do'stlar, siz ATH UZ kanaldasiz. Bugungi video darsligimizda sizlar bilan biron bir stilni soyasi bilan adilni ishlashni o'rganamiz, ya'ni soyalar bilan qanday ishlash kerak, barcha savollaringizga o'zi javob olasiz. Buning uchun bizga biron bir obyekt kerak bo'ladi. Sol uchun kelin bir tekst yozamiz. Bu yerda tekstimiz rang oq bo'lgani uchun bizga ko'rmadi. Bu yerda rang tanlaymiz, okey. Keling, ushbu tekstimizga soya beramiz. Ya'ni buning uchun tekstni ustiga tanlaymiz va effekt bo'limidan ten tanlaymiz. Mana do'stlar, endi ushbu soyani xohlasak mana bunday ko'rinar-ko'rinmas holatda yoki bo'lmasam shaffof ko'rinishda ham keltirishimiz mumkin. Har xil nastroyka qilib, har xil turga moslashtirishimiz mumkin. Keling, hozir bu soyaga e'tibor beradigan bo'lsak agar, faqatgina orqa tarafida yoki bo'lmasam past tarafi yoki bo'lmasam yuqori tepa tarafda bo'lyapti, lekin yon holatda, ya'ni uchida holatda bo'lmayapti. Buning uchun soyani adelni mana bu yerda o'zi xohlagan joyga qo'yasizda sichqonchani o'zi bilan. Keling, okey tugmasini bosamiz. Endi tekstni soyasini va o'zini adelni sloylarga ajratib olamiz. Buning uchun oddiygina sloy bo'limiga o'tamizda, bu yerdan stil sloyani tanlaymiz va ko'rib turganimizdek pastga tushadigan bo'lsak, bu yerda obrazovat sloy bor. Buning ustiga bir marta bosadigan bo'lsak, nevi pakizat sinovi. Buni boshqa ko'rsatmasini tavsiya berib, okey tugmasini bosasiz. Va ko'rib turganingizdek, mana tekstimizni o'zi adelni sloy va soyasi adelni sloyga aylandi. Endi buni har xil ko'rinishga moslashtirsak bo'ladi. Misol uchun keling, redaktorovani oynasiga, ya'ni bo'limiga o'tamiz. Bu yerdan biz bu yerdan naklonni tanlab olamiz. Mana do'stlar, endi keling buni yotqizamiz ozgina. Mana bunday ko'rinishga keltirsak bo'ladi. Xohlasak xohlagan bir ko'rinishga. Faqatgina tekst emas, boshqa bir obyektlarni ham mana shunday ishlasak bo'ladi do'stlar. Biz prosta o'zi proba uchun sizga tekstni ko'rsatyapmiz. Keling, okey tugmasini bosamiz va boshqa ko'rinishga keltiramiz. Buning uchun yana o'sha yerdan naklon emasu, keling soyani tanlaylik bu sloydan. Bu yerdan naklon emas, perspektiv tanlaymiz. Mana do'stlar, endi keling perspektivimiz mana bunday holatlarda ishlasak bo'ladi. Yo'q bo'lmasam oldinga qarab ham tortsangiz bo'ladi. Misol uchun mana bunday holatlarda ishlasak bo'ladi. Keling, shiftni bosib turgan holda joyini almashtiramiz, ya'ni o'xshamay qoldi. Ozgina aylantiramiz, xohlagan ko'rinishga keltirsak bo'ladi. Keling, misol uchun oddiygina bir deformatsiya bilan ishlab ko'raylik ushbu soyamizga. Buning uchun yana o'sha yerdan shunchaki deformatsiyani tanlaysiz. Yo'q, biz hozir tekstimiz soyasini tanlaymiz sloy oynasidan. Mana do'stlar, deformatsiyada xohlagan ko'rinishda ishlasangiz bo'ladi. Bunda ham o'zingiz mana bunday ko'rinishda ham ko'rsa bo'ladi. Deformatsiya bizga mana shunday holatlarda ishlasak bo'ladi. Faqatgina tekst emas, buni ham turli xil bir obyektlarda foydalansangiz bo'ladi do'stlar. Ko'rib turganingizdek ajoyib bir soya hosil bo'ldi. Ko'rib turganingizdek mana soya bilan ishlashni ham o'rganib oldik. Video yoqqan bo'lsa albatta like tugmasini bosasiz deb umiddaman. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'ling. Hali bundanda qiziqarli darslarimiz hali oldinda. Sizlar bilan men Shahzodbek, kelgusi darslarimizda ko'rishguncha.